Qanday o'ynaysiz endi? Dor ustida hayya hayya qilasiz, chaparastasini qo'shasiz. Oldinga yugurasiz, falakka saklaysiz, yonbosh shoxlashiysiz. Lezginka muzikasiga qarang, mahorat o'ynaysiz, ko'ramiz. Tayyormi? Xayriyat etaman. Boriga bosing, bolalar! Bos endi, yur. Yes! Давай сюда! Yeah! Yeah! Yasha, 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 yasha! O'rtaroqqa bordi, to'g'risini aytib qo'yasiz. Ashida. Hey! Shu joyga bitta ovozli qarshilik berishdi. Mana tabassum qilamiz mana. Tomosha juda ham ko'p, nihoyatda ko'p. To'g'ri ko'rayotganlar diqqatiga. Murakkab tomosha. Rekord tomoshosi deb aytsam ham adashmagan bo'laman. Navbat yetib keldi shu tomoshaga. U pastda turib ko'pchilikka oson ko'rinar ekanda. Ko'rish osonda. Bu mazasini tepaga chiqqan. Akalarim aytadi-da, u Darvoz tepada yuribdi-da, maza qilib deydi. Bemalol, belida страховка si bormi deydi. Xotirjam yuribdi deydi. Ey Darvoziga. Bugun bayram. O страховка ni yechib qo'ying bo'lmasa. Qo'ying endi. Страховка, yoningizda turibdi-yu. Lo'nchi. Qarindoshlar chiqsin. Texnika Atayam kutyapman Ne o'shalarni. so'rasiz? Qarindoshlar kutyapsizmi? Ya, akalarga tashlab ketmay. Yolg'iz tashlab ketmay deysan-da. Ay, aytsam bir marta yursin ko'raylik. Dorbozu. Bal dedi bular. Mayli. Ey, ey, Dorboz, to'xtab turing. Opalarim rahmi kelyapti sizga. Mayli, ozgina yengillik qilib beraman shu yigitga. Ha? Sal yengillik qilib beray, tepada o'ynayapti-yu. Ko'zingizni boylab oling. Nima deydi? Ay, zo'ri bu. Yashang. Pastda bo'lsa bilmaysizmi? Ha, qo'ying joyiga. Choyga. Qo'ying. Busiz emas. Bugun bayram. Bayramga To'g'ri. O'ttiz zalda yaxshi. Aka, yoningni ham yengil ichidan tiqib o'tir. Hammangga bo'laveradi. Pastda turgan opalarga, onajonlarga sovg'a tariqasi. Ko'rib ketamiz endi, qarindoshlarni ko'rib ketamiz. Qarindoshlar ko'rib ketaylik, qaynaga. Pastda boylab qo'ysin. Qayna. Oyijon nima deyapti? Qayna deyapti. Uzrlar. Haqiqatdan aytmayotgan fe'lim bor. Xudo Xudo ko'rsatmasin, belgi topmaganda odamni ko'zi toshga yoradi deydi. Birodarlar, sizlarga jon fido Ko'rsak bo'ldi. Nimcha. Yaxshi ko'z, yaxshi nazarda tomosha qilib turadi. Sizlar uchun. Tayyormisiz? Vaziyatini yozyapman. Boshqatdan aytmayman. Qayta qayta ashitini La havla va la quwwata illa billah. Odamni ko'zi toshga yoradi. Qo'li ham tosh tushiradi lekin. Xudo saqlasa balo yo'q. Qo'li ham tosh tushiradi lekin. Alloh saqlasa balo yo'q, saqlamasa davo yo'q. Ey Xudo o'zi panohida saqlasin darvoza. Boshqatdan gapiring. Haligi joyini yozib olay, jannat tomonga qo'yib qo'yaman. Motivatsiyali joy. Chaqiruvga qayta qayta qo'yaverasiz. Chaqiruvga qo'yib qo'yaman, chaqiruvga. Boqsa ashit chaqiradi. Darvoza ketishini, hey, Ya, unaqa qilma. chor bo'lib, shoshilmasdan. Akasi bilan ovoz. Oo, ancha muncha darvoz bajarmaydi buni. Tez-tez yur bola. Chor bo'lib. Belidagini yechib ol. Darvoz, stadion boshlandi. Tepaga ketyapsiz endi. Langar bilan- Mana, ayo, qarab qo'ying. Ayo. Yuqoriga ketyapsiz. Mayda qadam bilan. Biday! Hozir aytib turibman. O'tirib ham qoladi. Darvoz, yo'li xato kechirilmaydi. Ustasi barang bo'lib ketgan ular. Darvoz bilaman murakkab, Yaqinroq oson borib emas. O'g'il yiqilar bola. ekan u bola. Aytib qo'ydik, orqaga qaytish yo'q. Ustimga Oxirigacha bosamiz. Boshingga Ketdik, hali! Rubashkaga tushaymiz. Mayda qadam bilan akasi. Yuqoriga yo'g'alab tushib ketasiz. Anchadan beri pastga qarab, tepaga qarab, Yerga Ana shu uchun zorga ko'rish kerak. Rosa paytiga kelibmiz o'zi ham. Tepaga qaraymiz. Yo'q, qarindoshlar yo'g'andimikin? Ozgina xato yaxshilik olib kelmaydi akasi. Alloh deydi. Katta katta qadam tashlasa yigit kishi degan Barakallo. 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 Yetib olsangiz qarsaydi zo'ri sizga. Aldamang. Yetib olsangiz qarsaydi zo'ri sizga. Ishonmang, gap yo'q. Bitta ovoz beramiz. Qutuldim deydi ya. Ey, yana bittasi qolib ketdi-yu. Qon ko'rding? Bu tomoshasini o'zim yaxshi ko'raman. Shunga bayram bugun, bayramga bitta. Ha, bu tepaga chiqqanda ushlamasam, bu bolani pastga tushgandan keyin umuman ushlab bo'lmayapti. Ha, bitta ko'raylik ana shuni. Butun hayotini bitta arqonga ishonib o'ynaydi hozir. Qo'rqadiganlar bormi? Hozir qo'rqib olinglar. Hozir qo'rqib oling. O'ldimay qolasizlar. Aka, shunday qo'rqadigan odamlarimiz bor, bu dordagi qo'rquv hech narsa emas. Chunki hovlida juda oddiy tomosha. Sizlar uchun basharaman deb darvozasiga tayyorgarlik ko'ryapti yuqorida. A sizlarni xursandchiliklaringizga basharaman deb tayyor bo'lib turibdi darvozasiga. Darvozi hushyor bo'lasiz endi. Hayoli barishon. Necha kilodir yuk tushib ketdi? Bugun bayram, bayramona tomosha qilib. Qayerda bu? Bitta mana tomosha boshlab bering aka. Toshkent qayeri? O'zini muzikasini qo'y. Ana. Shava shava. Katta. Давай! 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hey, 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 Tabii. Gel bitta. Mayli, bugun bayram kunda bayramona tomosha bo'lsin. Aka, undan bitta gul Lekin bering shu bayramga. tomoshani Hop. chetda turgan mard yigitlar uchun, mard akalar uchun o'ynab beraman. Pul ber deyapti-da. Mardlarda bitta mardcha qarshilik bormi? Bo'ladi. Kuzatib. Alo. O'tirib qo'ygan. Bo'lar band. To'g'ri endi. Qani mardlardan qarshilik bo'lsin desam, Hop. onajonlarim, singillarim qarshi cholishyapti. Ey akalar, Ey. o'g'il bolani o'g'il bola podдержка qiladi-yu. Nima qilyapsiz? Erkakni erkak qo'llaydi-yu. Ey yigitlar, Opalar, ulardan nima farqi bor? bilan qarshi bormi? Oy! Apa o'zi o'ynaganday bo'lyapti. Rosa ko'p gapiryapti. Dorda o'zi o'ynaganday bo'lyapti. Ha, shunday tashlaydi. Oyog'ini ham baylayapti. Jonga Jonga tegdi. Olib borib chalib yuboraman. Молодец. Tushib qoldim. Telefon tushib ketdi. Nafs bitta ovozi bilan qarshi. Oy! Borib o'ziga Akalarim bildami? Qanchalik ichibdi? Bu basseynga borib, basseynga kalla tashlagani ham odamga katta yurak kerak-da. Bu basseyn emas, o'sha tepadan turib pastga tashlab bitta ovozi bilan qarshi. Dorbosam o'ziga o'xshagan mard insonlar uchun o'ynadi. Ketadiganlarga emas, mard saxiylar turib buzu bitta ovozga qarshi bo'lsin. Oy! Ilonni ko'rsating, ketamiz. Bayram bo'lyapti. Gap yo'q, yashang. Azizlar, tomoshalar yoqdimi? Akalar, tomoshalar yoqdimi? Bu qarsaklaring yo'q bilasizmi? Lekin tomoshani o'zimga o'xshagan mard insonlar ko'radi. Tomoshani ko'rib, O'zi bilan bir yuzini teskari qilib ketgan nomard ko'raman. Kelaman haqiga pul bermasar ekanman. Qancha pullaring bo'lsa cho'tilyapti. Agar mana kelsa 2 daqiqaga shundoq o'tirib qo'lingizni bir duoga oching. Men uchun 40 ming davlat ilohi omin.